Əziz tamaşaçılar, salam. Londondan BBC Uzbek kursatını başlayırıq. BBC yəngilikləri bilən mən Luiza Skəndəri. Daxor markazi Talaqondagi 3000 o'quvchi ta'lim olgan lisaga o't qo'yilgan. Hodisaga kim mas'ul ekanligi hozircha noma'lum. Bayrutda o'tgan hafta ro'y bergan dahshatli portlashning yosh bolalar ruhiyatiga ta'siridan shifokorlar xavotiri. Afg'onistonda ayollarning ijtimoiy hayotdagi ishtiroki va turli mansablarni egallash imkonlari ne qadar? Faryob viloyati tumanlaridan biri Ulusvoliyligi xonim Xoliqiy bilan suhbat. Hozir bu sharoitda ayollar uchun ko'p fursatlar hukumat markazi tomonidan yaratilgan, ki ular qila oladilar kursoy raqobatiga sahm olsalar. Tahor markazi Talaqon shahridagi Abu Usmon Talaqoniy lisasiga o't qo'yilgan. Ma'rif rasmiylari lisa binosi o'tgan kechadagi yong'inda butunlay vayron bo'lganligini tasdiqladilar. Bu ilm dargohida 3000 o'quvchi ta'lim olardi. Oxirgi yil mobaynida Tahordagi 4 maktabga o't qo'yilgan. Hayot Shayvon xabar qiladi. Yong'in tonggi payt soat 3:30 da boshlanib, ertalab soat 7 ga qadar davom etgan. Yong'in tufayli binoga qattiq shikast yetgan. Barcha o'quv qurollari kuyib kul bo'lgan. Afg'oniston Ma'rif vazirligi bu amalga mas'ullarni bilim va ma'rifat dushmanlari deb aytadi. Yong'in natijasida kompyuter sinfi, kechki 6-ta sinfxona va 2-chi qavatda joylashgan 3-ta idoriy xona, barcha asbob-uskunalar butkul yonib kul bo'lgan. Abu Usmon Talaqoniy 53 yildan beri faoliyat ko'rsatib kelayotgan o'quv dargohlaridan biri. Maktabning 2 qavatli binosida bolalar ham kunduz va ham kechki sinflarda dars olishgan. Shahar markazida va polis idorasi yaqinida joylashgan ushbu binoga kim nima maqsadda o't qo'ygani sabablari esa hozirgacha qorong'u. Maktabdagi qo'riqchimiz so'zlariga ko'ra, kecha soat 3:30 da qurollangan 6-7 kishi maktabga kirib kelgan. Qo'llarida pichoqlari ham bo'lib, birinchidan uni oyoq va qo'llarini bog'lab qo'yishgan. Uning kiyimlari va bo'yni qonga bo'yalgandi. Pichoq bilan uni urganini aytdi. Pitrul bilan o't qo'ygan. Ammo bu da'volar hali tasdig'ini topmagan. Tahor amniyati mas'ullari hodisa ustidan har tomonlama tekshiruv boshlangani va sabablar o'rganilayotganini aytishmoqda. Bu Talaqondagi joriy yil o't qo'yilgan 4-chi maktabdir. Hozirgacha bundan oldingi o't qo'yish amallariga omillar ham topilgani yo'q. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Va ayni vaqtda Faryob Ma'rif bo'limi raisining tasdiqlashicha, viloyatning Xo'ja Sabz Push tumanida ham qizlar maktabi yonib ketgan. BBC ko'rsatuvi davom etadi. Shifokorlar va bolalar ruhshunoslarining ogohlantirishlaricha, Bayrutdagi falokatli portlash dahshati oqibatlari bolalar ruhiyatiga jiddiy zarar yetkazgan. UNICEF jamg'armasiga ko'ra, halokat natijasida 80 ming yosh bola uysiz qolgan. Bolalar boshdan kechirgan ruhiy zarba uzoq muddatli ta'sirga ega bo'ladi. To'rt yoshli Yora. U yolg'iz o'ynashni yaxshi ko'radi. Portlash sodir bo'lganida Yora otasi bilan uyda edi. Onasi esa tashqarida bo'lgan. Beyrut bandargohida bir hafta oldin sodir bo'lgan portlashda oyna shishalari qizaloqning yuzini kesib, o'zini esa zinadan pastga uchirib ketgan. Men qizimni istayman deb baqira boshladim. Ba'zilar menga uning ahvoli yaxshiligini aytishdi. Boshqalar o'ldi deyishdi. Shukr, 5 daqiqadan keyin menga qo'ng'iroq qilishdi. Uning yuzi kesilgani tik turish uchun shifoxonaga olib borishayotganini aytishdi. Ko'plab bolalar jarohat olishdi va undan ko'prog'i bu kabi sahnalarni boshidan kechirishdi. Bu Nur, otasi portlash vaqtida uni ko'tarib mez ostiga yashirdi. Bolalar hodisa natijasida o'z tomlarida uxlamaydilar va yana shunday bo'ladimi deb qayta-qayta so'rashadi, deydi Lomolo. Uning aytishicha, bu portlash 30 yil oldin tugagan ichki urush xotiralarini qayta eslatadi. Mening hafsalam pir bo'lgan. Bunday kunlar ota-bobolarimiz boshlaridan o'tgan.
endi bizga keldi. Portlashlar va otishmalar haqidagi xotiralar so'nmaydi. Biz ularni hozir ham eslaymiz. Ota va onalar, portlash oqibatlari hozir va kelajakda farzandlariga qanday ta'sir qoldirishdan tashvishda. Portlashda vafot etgan nars uchun xotirlash marosimi. Doktor Geli Karimning aytishicha, portlash Lebnonning abgor iqtisodiy ahvol va COVID-19 ning ustiga qo'shimcha zarba bo'ldi. Bu ota-onalar va bolalarga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Miya unutmaydi. Miya hayot xavfsiz emasligini anglab oladi. Sizda tashvish va xavotirning kuchayishi kuzatiladi va bolalarda ham ko'plab asabiylashishlar yuz beradi. Shifokorga ko'ra, ota-onalar o'z farzandlarida kuchli alomatlarni kuzatib borishlari kerak. Bu alomatlar bir haftadan keyin yomonlashishi mumkin va yo zaiflashishi, ammo uzoq davom etadi. Biroq shunday holatda ota va onalarning tashvishlari juda ko'p va ularning asablari ham buzilgan. Maktablarning ochilishi kutilgan edi. Ammo Beyrutdagi portlash ularning aksariyatiga ziyon yetkazib va so'nggi bir necha kun davomida koronavirus kasalligi ham rekord darajaga yetdi. Bosim barcha jabhalarda o'sishda davom etmoqda. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Hindiston COVID-19 oqibatida hayotdan ko'z yumganlar soni bo'yicha jahonda 4-chi o'ringa chiqdi. Bu ro'yxatda hozirda Amerika, Brazil va Meksiko yetakchilik qilmoqdalar. Hozirga qadar Hindistonda 47 ming o'lim holati qayd etildi. Bugun bir kunda kasallikni yuqtirgan 70 ming kishi aniqlangan. Kasallarning umumiy soni 2 million 400 ming inson. Chinning Jilin viloyatida bir necha oy avval COVID-19 bilan kasalxonada yotib chiqqan shaxs aloyimsiz virus tashuvchisi ekanligi ayon bo'lgan. Bu uchinda bir haftada bu kabi ikkinchi holatning xabar berilishidir. Avvalroq COVID-dan tuzalgan yana bir ayolning testi ijobiy chiqqandi. Amerika qishloq xo'jaligi vazirligiga ko'ra, Shimoliy Koreya aholisining deyarli 60% oziq-ovqat taqchilligiga yuz tutmoqda. Bu o'tgan yilga qaraganda 2% ko'proqdir va sabab qilib koronavirus keltirilgan. 700 ming inson kuniga tavsiya etilgan eng kam miqdordan ham kamroq ovqat bilan ta'minlangan. Qator xalqaro tashkilotlar Afg'oniston ayollarining hayot kechirishlari uchun eng mushkul davlatlardan biri deb aytib kelishgan. Lekin oxirgi yillarda kam sonda bo'lsa ham, ayollar katta lavozimlarga tayinlanishmoqda. Ayni holda hanuz davom etayotgan urushlar, urf-odat va an'analar ayollar faoliyati yo'lidagi asosiy to'siqdir. 3 yildan beri Faryob viloyatining Xonchorbog tumanida ulusvol bo'lib ishlab kelayotgan xonim Durtoch Yamoq Xoliqi o'z tajribasini BBC O'zbek xizmati bilan o'rtoqlashdi. Muddatki o'qiladi, men ifoiy vazifa qilaman. Bunda bir qiyinchilik, men uni xeyli taboriz bersam, aytsam ki, men qiyinchilikka qoldim erkaklar bilan ishlagan zamonda. Yo'q, xushbaxtona. خیلی اهالی شریف و سوالی خانچار باقم متنفذلا، قریدارلا، قشر ایالا و همه امنان اماهنگ بزلانیش لر بز بر تمثیل حکومت داری محلی موفق قلب تروب بز که همه قشرلا بنان راحت بزل برنامه لر بزده پولیسی حکومت ده برگه تدبیق قلب تروب بز که شرایط که ایالار چون که فرصتلا حکومت مرکزی تماندن یراتلگن که بلا قلالدلک پروسای رقابتی که سهمال سلا و حاضر که وضعیتن بر تغییرات کل سلا بله ادارات دولتی که بزلا حضور ایالانه که کمرنگ کرده بز و با وجود شو کمرنگ بول ماغه بزلا اینه هم اشلاب تروب بز که ایالا تشویق بول سلا ایالا حمایت بول سلا و بعضی رسم رسوم آنانات که ناپسندیده که محلات که هنوز هم حکم فرما اولادن وزلارن چقدر سلا جرات قلب پروسالاگه شامل بول سلا و ادارات که کلب ایشال بار سلا و بو ایشال بارگلار باعث بولاده که بوز هم جنسلارگه هم قشرلارگه ایالاگه
مصدر خدمت بولسالار بله بر ایال وقتی بر چاکنی که ایتگه بر دفترگه بصفت رئیس بول تراده بصفت اولسوال بول تراده بصفت مدیر بول تراده سیز فکر کلین که قانچه بر ایالا اونو آلدگه اوشا مشکلاتونه حل قلماغ اوچون خیلی راحت شکلگه بلا کیلالاده بر اعتماد کامل منان کیلالاده و خانوادالار همچنان اجازه بیرادل وقتی که ایش سالک فلانه ادارگه بر ایال رسگه قرار تاکن و جامعه هم مونچه سار قینچلی کورستار مایده که و ایالا قلگن ایالاگه که بلا نباید ادارات که مراجعه قلساله چون مگیر که اگلا اشلاید و نباید بارساله بو قبله هم کم بولاده بو همسه بالا بوگه که ایالار بزده وزه همت قلساله و خانوادالر هم ایمایت قلساله ایالارده منشو شکلگه و نقشه که ایاللر ادارات دولتی گه ویدایده خیلی بر مثبت نقشده و تمام هیاللگه بر سهولت بر فضای آرامش بولده که بولن مشکلات لرنه بر فکر روحیه آرامنن کلیب شریک قلسله و حل قلب کسله. خانم درتاج ایماق خالقیه ده. افغانستان ده ایاللر اوچون اجتماعی حیاتی یارتلگن امکانیتلر حق ده سیزنین فکرینگیز خنده. فکرلرینگیز نه بی بی سی اوزبیک افغانستاننین اجتماعی تر مقلردگی صفحالر آرقالی یوبارین. یوتیوب تگی کانالمز خم بی بی سی اوزبیک افغانستان. Britaniyada o'tkazilgan tadqiqot natijalariga ko'ra, haddan tashqari ortiqcha vaznga ega bo'lganlar COVID-ga chalinsalar, uni o'ta og'ir o'tkazishlari yoki olamdan o'tish ehtimoli katta bo'lar ekan. Shu bilan birga karantin davrida odamlarning jismoniy mashq bilan shug'ullanishlari kamayib ketganligi aniqlangan, ovqat yeyish va alkogol iste'mol qilish esa ko'paygan. Shuning uchun Britaniya hukumati semizlikka qarshi maxsus strategiya e'lon qildi. Shifokorlarning ogohi ochiq oydin. Agar ortiqcha vaznga ega bo'lib haddan tashqari semiz bo'lsangiz, COVID-ga yo'liqqan holda o'ta og'ir kechishi va shifoxonaga tushib qolishingiz ehtimoli katta. Juda semiz bo'lgan insonning bu holatga uchrashi ehtimoli normal vazndagi insonga qaraganda 4 barobarga ko'p ekan. Og'ir vaznga ega bo'lish insulinga qarshilikni ko'paytiradi. Qon fishorini oshiradi. Bularning hammasi inson jismiga ortiqcha zo'riqish beradi. Shuning uchun ular COVID-ga uchragan holda kasallik o'ta og'ir kechishi ehtimoliga egalar. Londondagi mana bu parkda jismoniy mashq qilayotganlar soni ko'pga o'xshab ko'rinsa ham, ko'plar karantin vaqtida faol bo'lish qiyin vazifa bo'lganligini aytadilar. Ko'proq mashq qilishga o'z-o'zimga va'da berdim. Kichik farzandim bilan albatta har kuni ochiq havoga chiqardik, lekin ayni holda ko'proq avqat eganimni ham tan olaman. Restoranlarni ochganlaridan so'ng biz bir qadar o'zimizga erk bera boshladik. Biroz vaqt o'tgach, muvozanatni qaytarib, o'zimizni o'nglab olamiz menimcha. Har 1000 kishi aholi boshiga vazni haddan tashqari ko'p bo'lganlar soni jihatidan Britaniya yuqori o'rinlardan birida. Undan yuqorida faqatgina Mojariston, Turkiya va Portugal bor. Hozirda Britaniya hukumati ko'pdan beri kutilgan semizlikka qarshi kurash strategiyasini e'lon qildi. Unga ko'ra, nosog'lom ovqatlar reklama cheklanadi va bolalar televizion ko'radigan kech soat 9 dan avval umuman man etiladi. Endi BBC'de sport xabari. Europa Qahramonlar Ligida bugun Atletico Madrid Leipzig'ga qarshi o'ynaydi. Leipzig avval bu ligda hech qachon chorak final darajasiga qadar ilgari kela olmagandi. Atletico Madrid esa oxirgi 6 yilda 2 marotaba final bosqichiga chiqqan. Lisbonda o'tadigan bugungi o'yinning g'olibi kelgusi o'yinni oxirgi 4 jamoadan biri bo'lgan Paris Saint-Germain bilan o'ynaydi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Ijodiy guruhimiz nomidan men kelgusi ko'rsatuvimizga qadar sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.